o'lsang kim yig'laydi ellik yettinchi bob begonalashishning olti darajasini aniqla jon guarning begonalashishning olti darajasi pyesasi qahramoni uiza qizi tes bilan suhbatlashayotganida mana bularni tushuntiradi men sayyoramizdagi hamma bir biri bilan bor yo'g'i olti kishi orqali tanish deb o'qigandim begonalashning olti darajasi biz va kurey zaminimizdagi boshqa odam bilan o'rtamizda amerika prezidenti bilan venetsiyalik eshkakchi bilan umuman istalgan odam bilan menimcha bizning shunchalar yaqinligimiz birinchisi yupantiradi va ikkinchisi xitoyliklarning suv bilan azoblashishiga o'xshaydi axir <Sess> sen <Sess> zanjir halqalarini davom ettirishing uchun o'sha olti odamni topishing lozim bu juda chuqur fikr har bir odam uchun boshqa dunyolarga ochiladigan yangi eshikdir men va sayyoramizdagi barcha boshqalar bilan oramizdagi begonalikning olti darajasi ana o'sha olti ovlonni topish zarur uiza mutlaqo haq edi ha chindan ham chuqur mushohadali fikr bu biz bilan sizni sayyoramizda yashayotgan odamlardan bor yo'g'i oltitasi ajratib turibdi u uiza yana bir holatga juda to'g'ri baho berdi siz tanishishingiz kerak bo'lgan odamni bog'lab turgan o'sha olti kishini topish hayotimda amalga oshirgan bir qator ishlarim qatorida men umrimning oxiriga qadar o'zim juda tanishishni istagan yuz nafar odamdan iborat qahramonlar ro'yxatini tuzdim butun olam tortishish qonuniga ko'ra ham bizning hayotimizga aynan butun diqqat e'tiborimizni qaratgan narsalar tortiladi inchunun men mazkur ro'yxatdan o'zim alohida hayratlanadigan kishilar bilan aloqa o'rnatishga ko'maklashadigan uskuna sifatida foydalanaman begonalashishning olti darajasi tamoyili menga bir emas bir necha marotaba aynan o'zim tanishishni istagan kishiga boshlab boradigan halqani topishimga ko'maklashdi men hatto hayron qolamanki ro'yxatdagi odamlardan qancha qanchasi vaholanki undan taniqli tadbirkorlar mashhur kishilar va malakali notiqlar o'rin olgan menga mutlaqo tasodifan masalan aeroportda duch kelib qolishadi yoki men bilan bitta konferensiyada ishtirok etishadi yoki aynan men o'tirgan qahvaxonaga ovqatlanish uchun kirishadi qahramonlar ro'yxatini tuzishning o'zi nazarimda anglash tuyg'usini o'tkirlashtirdi va menga ular uzoqdan ko'rinishi bilanoq tanib olish imkoniyatini yaratdi